Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda Andijon shahridagi 43-chi umumta'lim maktabi o'quvchilari yangi O'zbekiston, yangicha dunyoqarash targ'ibot tadbiri ishtirokchilarini kutib olish uchun yupun kiyimda hovliga bayroq ko'tarishga olib chiqilgan aks etgan surat tarqalgandi. Surat jiddiy muhokama va noroziliklarga sabab bo'lgach, maktab direktori va uning o'rinbosari ishdan olindi. Buni hali hazm qilib ulgurmay, yana bir surat paydo bo'ldi. Gap shundaki, Jizzaxda ham mahalliy rahbarlar yosh qizchalarni yengil kiyimda qahraton sovuqda tashqariga olib chiqib, jonli dekoratsiya qilgani ma'lum bo'ldi. Baxmal tumanidagi axborot kutubxona markazi tashqarisida yosh qizlar atlas ko'ylaklarda qo'lida non bilan turganini ko'rish mumkin. Bir qarashda ular chet eldan mehmonlarni kutib olayotgandek taassurot uyg'otishi mumkin, lekin tadbirga kelganlar kunning sovug'ini his qilib, issiq kiyinib olgan yurtdoshlarimiz edi. Jizzax viloyati Baxmal tumanida yangi axborot kutubxona markazi tashkil etilgan bo'lib, joriy yilning 19-noyabr kuni ochilish marosimi o'tkazilgan. Marosimda soha mutasaddilari bilan birga tuman hokimligi vakillari ham ishtirok etishgan. Achinarlisi, tantanali tadbir davomida maktab o'quvchilarining yupun kiyingan holda o'z dasturlari bilan ishtirok etishganidir. Tadbirning qolgan ishtirokchilari esa issiq kiyim boshda ekanligini ko'rish mumkin. Yandex ob-havo ilovasiga asoslanadigan bo'lsak, o'sha kuni kunduzi havo harorati -5 darajani tashkil etgan. Xo'sh, maktab o'quvchilarining salomatligini o'ylamay, yupun kiyimda tadbirga jalb qilish fikri kimdan chiqdi? Bu savolga javob topish maqsadida tumandagi 1-umumiy o'rta ta'lim maktabi mas'ullariga yuzlandik. Haqiqatan ham 2020-yil 19-noyabr kuni Baxmal tumanidagi axborot kutubxona markazi ochilish tadbirida 1-umumiy ta'lim maktabidan 5 nafar o'quvchi tadbirda ishtirok etgan, lekin bu tadbirda o'quvchilarning ishtirok etish haqida bizda ruxsatnoma berilmagan, chunki o'sha kunning o'zida bizga xat yuborilgan, biz lekin o'quvchilar ruxsat berish to'g'risida buyruq chiqarmaganmiz. O'quvchilarning 2-sinf menada o'qiganligi sababli 1-sinf menada o'quvchilar musiqa maktabida to'g'rakda bo'lgan. O'sha to'g'rakda paytida musiqa maktabining o'qituvchilari 5 nafar o'quvchini o'sha tadbirga jalb etgan. Tushlikdan keyin 5 nafar o'quvchi ham maktabda ishtirok etgan, to'liq o'qishda bo'lgan. Maktab pedagoglari gaplariga ishonadigan bo'lsak, o'quvchilar tadbirga tumandagi 6-son bolalar musiqa va san'at maktabi tomonidan jalb etilgan. Bunga bolalar musiqa va san'at maktabi direktori imzosi bilan 19-noyabr sanasida chiqarilgan va 1-umumiy o'rta ta'lim maktabining 5 nafar o'quvchisini dars mashg'ulotlaridan ozod qilish so'ralgani haqidagi xat ham asos bo'ladi. Holatga tuman hokimining o'rinbosari batafsil izoh berdi. 6-chi bolalar musiqa maktabi o'quvchilari u yerda yupun kiyimda bo'lmagan, lekin bir tashqi tadbirda o'zlarining bir musiqiy chiqishlari bor edi. Shu bo'yicha musiqiy chiqishlarini o'tkazib, albatta kiyimlarini kiyib, ichkariga kutubxonaning ichiga kirib, o'zlariga qiziqtirgan mana kompyuter nimasi, keyin aktiv zali, kutubxona fondi bo'yicha butun nimalar bilan tanishdilar. Bu bo'yicha tegishli mana 6-chi bolalar musiqa maktabi direktoridan tushuntirish xati olindi hamda tegishli rahbarlarga nisbatan choralar ko'rildi. Bu holat 2-marta takrorlanmaydi. Bunaqangi salbiy holatlarni albatta nazoratda olamiz. Gap yosh avlodning salomatligi haqida ketar ekan, bu kabi holatlarga mas'uliyat bilan yondashish talab etiladi. O'quvchilar tadbirga tuman bolalar musiqa va san'at maktabi tomonidan jalb etilgani ma'lum. Xo'sh, nima uchun boshqa mas'ullar qizlarning yupun kiyimda ekanligiga ahamiyat bermadi? Javobgarlik faqat ijrochilar zimmasida qolishi ham adolatdan emas nazarimizda.